9. 9ga bor. Ketdi buni. O'zbekistonga ketdi. Toy ketdi do'narmaga. Ikki toy. 100 mingga ber. 169 mingga sotildi. Nimasi qoni yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalning ko'ruvchilari, tuganlar, baringizlarga no'qatdan salom aytamiz. Bugun 19 aprel bo'lib qoldi. Buyursa jilqilarni tartib ko'rsatamiz. Tak. Qancha ekan bosi? 350. Yoshi-chi bunun? 4 yosh. Tush bog'layli unda. Qudrat qo'lni qirma. Tortmay turgan. Mashalloh. Qudrat bir internetga haydaveray dedim men. Ha, bo'yi qancha bo'yi? 1.65 mi? Ha, bo'ldi. Dag'i mana yerda dag'i o'spirim ekan. Qancha ekan bosi? Yoshi-chi? 2 yosh. 250 ming so'm ekan to'g'rilar. 3 yosh. Qorabayirmi? Rossiyami? Rossiya birodasi. Tak, mana yerda da o'spirim. Ya qancha ekan bu aka? 200 so'radi. 200. Yoshi-chi aka? 2 yashar, qunon. Bu mingi bo'ldimi? Yo'q. Mingi emas. Qorabayirmi yo boshqacha? Yo'q, rossiyskiy. Rossiyskiy. Telefon aytib qo'yasiz. Telefoningizni aytib qo'yasiz. 72 ming. 72 ming. 75 29 26. Nima to'g'ri. To'sin narsa ekan. Jon, o'spirimlar tortamiz tuganlar. Qancha ekan bosi? 80. Yoshi-chi? 2 yosh, 80 ming so'm. 80 ming so'm. So, bo'yi uzun ekan, o'ta kuchli narsa ekan. Qancha ekan bosi aka? 200 ming. 200 ming. Bu yoshi qanday? 1 yashar. 1 yashar. Bu o'zgacha ekan parodasi, qanday paroda bo'lishi? Bu rossiyskiy. Rossiyskiy. Ha. O'ta sindi narsa ekan. Telefoningizni aytib qo'yasiz aka? Telefon? Ha. Berki Afsatar. Olasan? Xolos. Telefonni aytyapti. Telefonini ayt. Shu o'spirim qancha deyapsizlar aka? 200 ming. Yoshi-chi? 2. 2 yosh, 800 ming. Qorabayir o'xshaydi-a? Bishkek. Bishkek paroda. Ya telefonni aytib qo'yasiz aka? 73 ming. Ha. 75. Aha. 76. Aha. 61. Shu nomerga baylanishib ko'rasizlar. Ha. Bo'ldi. Jotat ekan sizniki. Jotat ekan, ha? Qari. Sizniki jotat ekan, to'qsir. Qancha? 5 yosh. Kerak dedi, ishi kerak dedi. 130 oldim, taqsir. Ulog'i garant ekanda. Bo'yida 1.65 olsun. Kishilar aytib ana. 5 yashar. Tekshirib ko'ring. Ya bu mingui taqsir? Mingui? Yoshi qanday buning? Qunon bu. 2 yosh. Bosi qancha ekan endi? 300 000 сом. 300 000 сом. Кайсы канал? Достор каналы. Аксакал канча деп атасыз муну? 200. Жашы кандай жашы? Жаңасы 200 000 сом. Иши улагы бар окшойт, а? Иши барбы? Иши дагы бар. 200 000. Ya канча экен баасы таксыр? Ya канчага алдыңыз экен? 90 500. Жашы кандай экен? Жаңасы. Канча экен бул баасы? 150 000 deyapti. 90 000 qilyapti. 90 000. Жашычы? 3 жаш. Болгон аттар тартуудан туугандар, колдон келишинче. Бе кысырбы? Кысыр, кысыр. Канча экен эми бул? Байтал эми жаңы чымай. Жаңы чымабы байтал? Канчада атасың? 150. Кара байыр окшойт, а? Россия. Ya карат канча карат? Карат. Uni aka mahallaga bo'ladi. Ya tay канча тай? 50 000. Do'stim. Мына ушулар кайра туугандар. Кайра сатылып атыптыр. Соодасы кызып. 169га сатылды эле. Үстүнө акча берип атыптыр. Жакшы туугандар. Тайларды тартам туугандар сиздер. Ya tay канча экен тай? Tay 100 ками бар. 100 ками бар, а? Жашы 1 жаш. Июнда 1 жаш. А, Бишкек бар да ошондо? Миллиондук. 5 кашка. 5 кашка. Кара. Сындуу экен бирок. Клиент болсо сизди кандай кайерден табат? Акбулак айды. Акбулак. Телефонду айта аласызбы? 773. Аха. 41 11 11 56. 56 номерге чаласыздар туугандар. Сындуу нерсе экен бирок. Мүчөлүк. Кимге чыктайсың азыр oldu? Ол бирөөдөн алдым. Ya тайлар канчадан экен? Канча тай дейт? Сатылбайт. Сатылбайбы? Алдыңызбы? Канчадан болду? 150 115 болду экен. Көкө 115. Жакшы алыпсыз бирок. 115. Байталдар экен туугандар. Аса уруктук экен да раса мына. Энчи боо экен да раса. Энчиге алдым. Жакшы нерсе алыпсыз эке. Мүчөлүк экен. Балдардан алдым. Мынаны арканда ошол кыйдырып коюптур да, ноктого путун кыйдырып аркалары. Жакшы алыпсыз. Достубу? Ушул тай канча болду, таксыр? 46 алдыңызбы? Арзан алыпсыз, а? Жашына әлі дағы бір 2 ай, 3 ай бар екен да. Мынакей, туугандар, мен колдон келишинче баардык аттарды, жылкыларды тарттым. Буюрса, сиздер менен бул каналда Достук YouTube каналы болду. Чагылышта.